kimyoviy muvozanat 51 test 1 litrli idishda a plyus b c plus d reaksiya muvozanat qaror topganda 8 moldan a va b 4 moldan C va d gazlari mavjud idishdan necha mol a gazi chiqarib yuborilganda yuzaga kelgan yangi muvozanatda 3 mol C gazi bo'ladi reaksiya berilgan a plus b hosil bo'ladi demak s plyus d muvozanatda turgan jarayon n a d m yozib olamiz nazariy amaliy dastlabki muvozanat nazariy ya'ni bu modda yonidagi koeffitsiyentlar yoziladi 1 mol a modda bilan 1 mol b modda reaksiyaga kirishib 1 mol s modda bilan 1 mol d modda hosil bo'lishini ko'rsatadi bu koeffitsientlar nazariyga ko'ra ya'ni to'rt moldan c va d gazlari mavjud endi muvozanatdagi konsentratsiyalar berilgan sakkiz moldan a va b va to'rt moldan s va d gazlari mavjud bundan foydalanib km topib olishimiz mumkin km barobar to'rt ko'paytirilgan 4 bo'lingan 8 ko'paytirilgan 8. ya'ni 4 karra to'rt o'n 8 sakkiz karra 64. oltmish to'rt taqsim oltmish to'rt taqsim to'rt ya'ni 025. endi a gazidan chiqarib yuborilgandan keyin yangi muvozanat konsentratsiyasida 3 mol s gazi bor dastlab qancha edi to'rt mol edi s uch mol bo'lib qoldi demak qanchasi reaksiyaga kirishib ketdi bir moli orqachasiga qarab ketdi jarayon a gaz chiqarib yuborilgandan keyin a gazi hosil bo'lishi tomonga qarab muvozanat siljidi to'rt mol d moddadan ham bor edi demak bir mol s reaksiyaga kirishsa d d modadan ham bir mol reaksiyaga kirishadi va b moddadan ham bir mol hosil bo'ladi va a moddadan ham bir mol hosil bo'ladi demak agar dastlab mana bu b moddadan 8 mol bo'ladigan bo'lsa endi bundan 9 mol qoladi 9 mol bo'ladi dastlab 8 mol bo'ladigan bo'lsa 1 mol hosil bo'lgandan keyin 9 mol bo'ladi d moddadan 1 mol reaksiyaga e kirishib ketib 3 mol qoladi a moddadan demak chiqarib yuborilgandan keyin qanchadir k bo'lib qoladi bu yerda esa x minus to'qqiz x minus bir bo'lib qoladi k plus bir chunki hosil bo'lyaptiku a modda k plyus bir bo'lib qoladi dastlabkisi chiqarib yuborildi 8 mol bor edi qanchadir noma'lum bo'lib qoldi endi unga yana 1 mol qo'shiladi reaksiya natijasida endi 3 ko'paytirilgan 3 km yana o'sha 4 ga teng bo'lish kerak 1 taqsim ga teng bo'lish kerak km mana bunga 3 ko'paytirilgan 3 qoldi endi 9 ko'paytirilgan k plyus bir qoldi bu endi teng bo'lish kerak 1 taqsim ga. uch ko'paytirilgan 3 9 9 demak bo'lingan 9 ko'paytirilgan ik plyus bir to'qqiz bilan 9 qisqarsa 1 qoladi tepada 1 taqsim ik plyus bir barobar 1 taqsim to'rt qoladi demak ik plyus bir to'rtga teng bo'lishi kerak iks plyus bir to'rtga teng bo'ladigan bo'lsa x 3 ga teng bo'ladi demak k teng uchligini topdik bu yerda ya'ni uch mol bo'lishi kerak dastlab a modda degani sakkizdan uchni ayirsam besh mol chiqarib yuborish kerak degani demak a gazidan necha mol chiqarib yuborilganda necha mol a gaz chiqarib yuborilganda yuzaga e kelgan yangi muvozanatda uch mol s bo'ladi demak besh mol a gaz chiqarib yuborilsa yangi muvozanatda uch mol bo'ladi s variant